Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xohishdaman. Turdali otani telefon raqamlariga to'g'ri tushdikmi? Ha, to'g'ri, dadam bo'shada mana beryapti. Dada, mana nevaralaringizni tabriklamoqchi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Turdali otajon, yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz, kayfiyatlaringiz yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukr. Otajon, hamisha yuzingizdan nur, qalbingizdan huzur arimasin ilohim. Avvalambor kuningiz fayzli va barokatli va saodatga to'la bo'lsin. Rahmat. Aynan mana Rahmat, kattakon. Ayni shu qutlug' daqiqalarda Qalb satrlari loyihasidan sizga qo'ng'iroq qilyapman. Ismim Go'zalbegim. Bugungi muqaddas shukronalik kuningiz, fayzli va muborak ayyomingiz qutlug' bo'lsin. Rahmat, salomat bo'linglar. Rahmat, kattakon. Otajon, sizni bugungi tavallud ayyomingiz bilan muborakbod etish maqsadida bizga yaqin insonlaringiz murojaat qilishgan. Kimlardan kutasiz? Qaysi yaqinlaringiz, nabiralaringiz, farzandlaringiz bo'lishi mumkin, otajon? Nevaralardan bittasi ma'lum bo'lsa-da. Ko'payganmi? Keling bo'lmasam otajon, sizni qiynamayman. Bugungi ushbu cheksiz ehtirom va samimiy dil izhorlarini sizni joningizdan aziz erkak hamda mehribon nabiralaringiz Surayyo, undan tashqari Shohruh, Sadoqat hamda bag'rikeng qizingiz Sayyora opamiz nomlaridan kelgan va barcha yaqinlaringiz ushbu tabriknomaga jo'r bo'lishgan, otajon. Rahmat. Salomat. Rahmat. Endi sizga ularni dil izhorlarini o'qib berishim kerak, otajon. Diqqat bilan tinglasangiz, ularni she'riy tabriklarini, dil izhorlarini o'qib eshittiraman. Poyingizga bosh urib qilayin ta'zim. Dunyo tashvishidan tobroq otajon. Sizsiz xonadonning fayzi ham kamdir boshimizda turgan buyuk bir jahon. Assalomu alaykum oilamizning tayanchi, ko'zimizning nuri va g'ururimiz bo'lmish ardoqli otajonim. Bugun xonadonimizning to'rida turgan chirog'imiz, ulug' otajonim, tabarruk shukronalik ayyomingiz muborak bo'lsin. Siz biz uchun, ayniqsa har bir mehringizga qongan nabiralaringiz uchun yaratganning eng buyuk ne'matisiz. Ilohim, sizning qalbingizdagi cheksiz nur, yaratganga bo'lgan iymoningiz, har bir nafasingizdagi ezgu duolaringiz bilan nabiralaringiz yo'lini yoritib kelyapsiz. Sizning duolaringiz sabab hayotimizda fayz, qalbimizda halovat bor. Siz bergan shirin alqovlar va mehr to'la so'zlar har birimiz uchun eng katta boylikdir. Bugungi qutlug' kunda mehribonimiz, enajonimizning ham oxiratlari obod bo'lishini, yaratgan egam ularni jannati firdavslar bilan siylashini va ruhlari siz-u bizdan rozi bo'lishini so'raymiz. Ardoqli otajonim, sizga mustahkam sog'liq, qalb xotirjamligi va yana uzoq yillar boshimizda duogo'y bo'lib yurishingizni tilab qolamiz. Biz sizni juda ham yaxshi ko'ramiz va sizning nabiralaringiz bo'lganligimizdan hamisha g'ururlanamiz. Nurlari yog'ilib turar yuzidan, maysalar unadi bosgan izidan. Borin ayamagan o'g'il qizidan otamga o'xshamas hech bitta inson deya she'riy tabrik ham yuboribdilar, otajon. Rahmat. Otajon, nabiralaringiz sizni juda ham yaxshi ko'rar ekan. Agarda sizni ham ularga aytadigan shirin so'zlaringiz, duolaringiz bo'lsa, bemalol tilashingiz mumkin. Chunki yaqin daqiqalarda ular ham eshitadi sizni duolaringizni. Salomat bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. Nevaralarimni. Ulardan maqsadlarini yetishtirishsin. Salomat bo'lsin, rahmat. Rahmat otajon, umringiz uzoq bo'lsin. Sog' salomat bo'ling otajonim. Biz ham loyihamiz nomidan juda ham xursand bo'lib tabriklaymiz. Ulug' yoshlarga kiribsiz. Farzandlaringiz, yaqinlaringiz baxtiga doimo sog' salomat bo'ling. Rahmat, salomat bo'linglar. Rahmat kattakon, sizga ham bugungi tavallud ayyomingizni chiroyli qilib o'tkazib olinglar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.
rahmat. Bu dunyoda topganim nima? Arzimaydi o'zizdan dada. Quvvat olib yashayman faqat sizni aytgan so'zingizdan dada. Kamingizni bildirmagansiz, g'amingizni bildirmagansiz. Bardosh qilib ko'zingizdagi namingizni bildirmagansiz. Tog'dan tushmas qor bo'ling dada, baxtim uchun bor bo'ling dada. G'ururimsiz or bo'ling dada, baxtim uchun bor bo'ling dada. Tog'dan tushmas qor bo'ling dada, baxtim uchun bor bo'ling dada. G'ururimsiz or bo'ling dada, baxtim uchun bor bo'ling dada. Borligimga sababim dadam, iziz qibla tarafim dadam. Siz tufayli bor mening nomim, sha'nim o'zim sharafim dadam. Do'stim ulgur ko'zingni ochgin, qo'yib quchgin bag'ringga bosgin. Senga aytolmaydi qalbida, senga mehri daryodek toshqin. Omadimga yor bo'ling dada, baxtim uchun bor bo'ling dada. Qalb so'zimda tor bo'ling dada, baxtim uchun bor bo'ling dada. Ey omadimga yor bo'ling dada, baxtim uchun bor bo'ling dada. Qalb so'zimda tor bo'ling dadam, ey baxtim uchun bor bo'ling dada. Yutug'imda suyanganimsiz, gar qoqilsam kuyunganimsiz. Ko'zingiz ochiq qolganda ham ko'zi yemay ilinganimsiz. Do'stim ulgur ko'zingni ochgin, qo'yib quchgin bag'ringga bosgin. Senga aytolmaydi qalbida, senga mehri daryodek toshqin. Tog'dan tushmas qor bo'ling dada,